Hech qachon uy sotib olmang, agar u sizga pul olib kelishini xohlamasangiz. Agar siz uyni faqat yashash uchun xarid qilsangiz, bu videoni aniq oxirigacha ko'rishingiz kerak. Chunki uy faqat yashash joyi emas, balki juda daromadli aktiv. Mening uyim loyihalari buni amalda isbotlab kelmoqda. Temur Malik va Yunusoboddagi loyihalarimiz belgilangan vaqtda muammosiz topshirilgan. Hozirda esa mening uyim Choshtepa qurilishi olib borilmoqda. Qurilishda sifatli materiallardan foydalanib, har bir bosqich qat'iy nazorat ostiga olingan. Natijada esa bunday uylar vaqt o'tib arzonlashmaydi, aksincha qiymatini saqlaydi va oshirib boradi. Loyiha qulay joylashgan bo'lib, yon atrofda Yujniy vokzal, Choshtepa metrosi, 4-avtobus saroyi, avtosalonlar, masjid va o'zgarish ko'prigi bor. Hozir investorlar uchun maxsus taklif mavjud. Agar 100% to'lov qilsangiz, xonadon ta'miri sovg'aga qilib beriladi. Bugun to'g'ri qaror qilasiz, ertaga bu uy sizga ancha daromad olib keladi. Uylar soni tugab qolmasidan hoziroq biz bilan bog'laning yoki kommentariyada aktiv so'zini yozib qoldiring va biz siz bilan tez orada bog'lanamiz.